Assalomu alaykum, assalomu alaykum, YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlar akalar. Biz video съёмка larimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Katta'o'ron qishlog'ida. Uni o'zimni xonadonimga olib boryapman, akalar. Hafta kuniga shanba, 4 oktyabr 2025 yil. Xudo xohlasa 5 dona, Xudo xohlasa, elita sog'liqlarimiz kelgan, bo'g'oz sog'liqlar inshaalloh. Xudo xohlasa, aka ukalar, hammasi Xudo xohlasa naq bo'g'oz inshaalloh. Xudo xohlasa 5 dona, bitta avans sifatida, hurmatli obunachilar, mana hammasi zo'rdan. Mana shuni tishi ikki tishdan to'rt tishga chiqyapti. Mana qorin sopqog'niki olti tish, qog'onlarniki Xudo xohlasa sakkiz tishdan. U ikkinchi qorin, uchinchi qorin emas, akalar, real gap. Xudo xohlasa hammasi zo'r. Ikki tish, olti tish, sakkiz tishdan, hurmatli obunachilar. Bo'ylari Xudo xohlasa 80dan 90gacha bu inshaalloh. Mana shu qo'yimiz yaqin bo'g'oz, Xudo xohlasa. Mana shu qo'yimiz Xudo xohlasa o'ta elitalardan so'raganlarga tavsiya qilamiz. Mana yaqindan olingan yo uzoqroqdan olingan, hurmatli obunachilar, mana ko'rishlari mumkin, hammasi zo'r. Zo'rlaridan boqaman deganlar shu qo'ylarni tavsiya qilaman, hurmatli obunachilar. Mana ideallari hammasi. Bittani bo'yi 80 chiqishi mumkin, narigini Xudo xohlasa qog'onlarniki 85dan 90gacha bu inshaalloh. Mana, hurmatli obunachilar, zo'ridan boqaman deganlar shu qo'ylarni tavsiya qilaman. Mana hammasi Xudo xohlasa naq bo'g'oz. Mana qochmagani yo'q inshaalloh, hammasi qochgan. Стойка larni ham ko'rishlari mumkin. Gigant tushlari ham Xudo xohlasa o'ta kelishgan, hammasi ideal darajada. Hurmatli obunachilar, mana shu qo'y liniyasi bor deb berishgan. Mana shu qo'yda 80 liniya bor taqiladi deb berishgan. Xudo xohlasa buni ham qosh deb berishdi. Xudo xohlasa bag'ri, masalan, 100% bo'g'oz, ertaga tug'adi, indinga tug'adi, biz 100% garantiya beramiz. Xudo xohlasa hammasi qochib bo'lgan bu qo'ylar inshaalloh. Qo'yni ko'raman, ikki tishdan to'rt tishga chiqyapti mana shu qo'y. Bo'yi Xudo xohlasa 90 urib qo'yadi, 85 minusga uradi, hurmatli obunachilar. Ideallardan so'raganlarga hammasi ideal, zo'ridan boqaman deganlarga mana shu qo'y yaqin. Xudo xohlasa mana shu qo'y o'zi qorni ham solib qo'ygan. Mana, hurmatli obunachilar. Mana. Xo'sh, hurmatli obunachilar, kimdir har xil narsa chiqaryapti. Bizda Xudo xohlasa mana shu beshtasi bitta kelgan, Xudo xohlasa bitta kelsa yaxshi bo'ladi bizga ham. Xo'sh, beshalasini bir joyga bo'ladigan narxi, hurmatli obunachilar, 6 million 700 ming so'mdan, доставка si Toshkentga mutlaqo bepul yetib boradi. 6 million 700 ming so'mdan, доставка si ichida, Xudo xohlasa, hurmatli obunachilar. Vodiydan so'raganlar ozma sayrab o'tib beramiz, ko'p emas, ammo Xudo xohlasa telefon qilgan odamni ishi bitadi. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqib ko'rasiz. Mana shu afg'on sifat, afg'on gibrid afg'on. Hammasi Xudo xohlasa yerini tashlab qo'ygan. Mana, hurmatli obunachilar, ko'rishlari mumkin. Orqalari, yurish turishlari, yeb ichishi, sog'ligi o'ta ideal, o'ta zo'r. Inshaalloh. Zo'ridan boqaman deganlar mana shu qo'ylarni tavsiya qilaman. Inshaalloh. Mana, hurmatli obunachilar. Menga idealidan, zo'ridan kerak deganlar. Mana shu Xudo xohlasa mana yelinlab qolibdi. Hurmatli obunachilar, mana hammasi yelingan. 6 million 700 ming so'mdan, доставка si Toshkentga ketaveradi. Telefon qilgan odamni xullas ish bitadi. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Bugunga bor yo'q shular. Videolarimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana bitta dumi bor. Xudo xohlasa hammasi yelini ko'chib qo'ygan. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Videolarimizda xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammalarning chorvalariga baraka.